Haqiqiy ixlosmandlar kanali taqdim etadi. Safarda insonga Alloh taolo ko'p yengilliklarni bergan. Shularda mana Imom Muslim rivoyat qilgan hadisda Shurah ibn Xoni radhiyallohu anhu'dan rivoyat qilinadi. Oisha radhiyallohu anha onamizning huzurlariga massiga mas tortishlik haqida so'rab bordim. O kişi yani Aişe raziyallahu anh'a namaz ettiler ki Ali ibni Abu Talib'den sonra gelin dediler. Ben ilim şehri bulsam uşa ilim şehrini eşiği Ali diyorlar. Uşa Ali'den sonra gelin dediler Aişe anam. Şunda Hazreti Ali raziyallahu anh'ını huzurlarına bağırıp mescige mes tartıştık meselesini uzattan soradım. Şunda Ali raziyallahu anh'a ettiler ki Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem mahsiga mas tortishni musafir uchun 3 kechayu kunduz, muqim uchun 1 kechayu 1 kunduz qilib belgilab berganlar deb javob berdilar. Tuyani yurishi yoki piyoda odamni yurishida 3 kechayu 3 kunduzlik yo'lni qasd qilib chiqqan muqim kishi qachondan boshlab namozni qasr qilishni boshlaydi, 4 rakatli namozni 2 rakat qilib o'qishni boshlaydi. O'zini shahrini binolardan o'tib ketsa, uzoqlashsa. Muxtasarda keladi, o'sha shahrini dovud daraxtlari, baland binolari ko'rinmay qolishligini boshlasa, nima qiladi? O'sha odam endi namozni qasr qilib o'qishni boshlaydi. 4 rakatli namozlarni 2 rakat qilib o'qiladi. Bu yog'ida suhbatni davomida bu haqida alohida birodarlar to'xtalib o'tamiz. Ramazonda yo'lga chiqadigan bo'lsa, musofir odamga qarang shariatimiz yengilligini musofirligi uchun roza tutmaslikka ruxsat. Qaytib kelgandan keyin bir kuniga bir kun qazosini tutib beraveradi. Tog'da ham 3 kecha yu 3 kunduz yurish e'tiborga olinadi, deyilyapti. Nima gelsa çünkü tog'larda mana baland tepaga chiqas, pastga tushas, tepaga chiqas, pastga tushas. Agar o'sha miqdorda tekislikda yuradigan bo'lsangiz, u tog'da yurgandan ko'ra ko'proq yurasiz-da. To'g'rimi? Garchi shunaqangi bo'lsa ham, nima bo'lar ekan birodarlar, o'sha 3 kecha yu 3 kunduz e'tiborga olinaveradi. Tekislikda yurganda undan ko'proq yurardi, tog'da kamroq yuradi-yu degan gap ketmaydi. O'sha odam nima qilaveradi? Massiga mas tortaveradi. Tog'da yurgan odam ham Ramazonda hozir qolgan bo'lsa safarda roza tutmaslik ruxsati bor. Namozlarni qasr qilib o'qishni boshlaveradi. Xo'p. Ulamolarimiz 3 kechayu kunduzlik yo'l taqriban 96 kilometr masofaga teng deganlar. Ana shu Muxtasarul Uqoya kitobidagi gap ham shu. 96 kilometrli masofa shu nima? Safar masofasi shu. Xo'p, hozirgi kunda masalan tezkor ulovlar yoki mana uchoqlar, samolyotlar paydo bo'ldi. Bunaqangi masofani qisqa muddatda bosib o'tsa bo'laveradi. 6 soatda olib tashlayapti, to'g'rimi? Madinaga jiddiga qo'ndingiz deyapti. Gerçi shunaqangi tez yurar avtomobillar, samolyotlar chiqib, u muddatlar qisqa fursatda bosib o'tirsa ham baribir shar'iy safar hisoblanaveradi. Yana muhim nuqta shuki, mazkur masofani qasd qilib yo'lga chiqqan kishi borib tushgan manzilida 14 kun va undan kam yashasa, u musofir bo'lib namozlarini qasr qiladi va boshqa ruxsatlardan foydalanadi. Agar borgan joyida 15 kun va undan ko'p tursa, u muqim hisoblanib, ruxsatlardan foydalana olmaydi. Har ikki holatda ham yo'lda musofir hisoblanadi. 15 kunni niyat qilsa yoki 15 kundan ko'proq kun atta turishlikni niyat qiladigan bo'lsa, u odam nima hisoblanadi? O'sha joyda muqim hisoblanadi. To'la namoz o'qiydi, qasr o'qimaydi. Ro'zani ham vaqt tutaveradi. Endi lekin borguncha bo'lgan masofada u musofir hisoblanib, o'sha manziliga borib olguncha yo'lda nima qilaveradi? Namozini qasr qiladi. Roza tutmaslikka nimasi bor? Ruxsati bor. Lekin 15 kundan kam, 14 kun yoki undan kam kunlarda agar qasr qilib ketib turgan bo'lsa,
O adam o şiddetle ne bo'ladi? Musofir hisoblanadi. 14 kun tursa, 14 kun namazını qasr qilib o'qiydi. Roza tutmaydi. Tushuntira oldimmi? Har 3 kunda bir mast tortib qo'ysa masjidga bo'laveradi. Tushuntira oldimmi? Xo'p. Endi mana chet ellarga turli maqsadlar bilan borgan va u yerda 15 kundan ortiq balki yillar davomida yashashni maqsad qilgan kishilar o'zlarini musofir deb atassa ham ular muqim hisoblanadi. Ma'naviy tarafdan boshqa tarafda olib qarasiz musofir. Musofirligi nimadan? Begona yurtda, begona odamlar orasidaligi jihatidan musofir deyiladi. Lekin sharaqiy tarafdan mana bu masalalar yuzasidan nima deyiladi ularni? Muqim deyiladi. Xo'p, safardagi ruxsatlar mana quyidagilardan iborat. Birinchisi namozlarni qasr qilish. Ya'ni musofir odam 4 rakatli farz namozlarini qisqartirib 2 rakat qilib o'qiydi. Agar 4 rakat qilib o'qsa makruh bo'ladi. Nimaga desa, Allohning fazlini inkor qilgan bo'ladi. Xudoning mehribonchiligida u sen qiynalmagin bandam deb turib Alloh taolo yengillashtirib bizga 4 rakatlikni o'rniga 2 rakat o'qi deyaptimi? Men 4 rakat o'qiraman degan odam makruh qilgan bo'ladi. Buni ulamo aytganlarki, Xudoni fazlini inkor qilgan bo'ladi. Kerak emas bu mehribonchiliging degan bo'ladi. Chunki Alloh taolo tomonidan berilgan qulaylik va imkoniyatdan yuz o'girgan bo'ladi. Lekin sunnatlarni to'liq o'qiydi. Bemazhablarga o'xshab, sunnatni o'qimay qo'yaverdi demaydi. Sunnatlarni mana to'liq o'qiydi. 3 rakatli namozlar, shom namozi, vitr namozlarini o'zgartirmasdan 3 rakat qilib o'qiydi. Faqatgina demak qasr degani 4 rakatli namozlarda bo'ladi xolos. Alloh taolo Qur'oni Karim bilan buni marhamat qilgan. İkinci safardagi qulayliklardan ruxsatlardan ikkinchisi iqtido va imomlik masalasida bo'lib, musofir muqimga 4 rakatli namozda iqtido qilsa 4 rakatni to'liq o'qiydi. Musofir odam muqim odamga iqtido qildi. O'sha yerdagi odamga iqtido qilsa 4 rakat o'qiyorasiz. O'z o'qiganingizda 4 rakat o'qiy olmasdingiz, makruh bo'lardi. Xudoning farzini inkor qilgan bo'lardingiz. Lekin o'sha borgan joyingizdagi xonadon egasiga siz o'tavering, orqangizda turib o'qiyman desiz, 4 rakat o'qiyorasiz. Agar 4 rakat qilib endi muqim musofirga iqtido qilsa-chi, desa musofir salom bergandan keyin muqim o'rnidan turib yana 2 rakat o'qib qo'yadi. Borodingiz haligi uyda egasidan ko'ra sizni ilmingiz ortiqroq ekan, tahsil o'zotoring, akasiz o'tiring deyapti masalan. Shunda siz o'tasiz namozga, 2 rakat o'qiysiz, salom berganingizdan keyin u kishi nima qiladi? Aytdagi muqim odam sizga iqtido qilgan kishi salomdan keyin turib 2 rakat o'zi o'qib qo'yadi. Lekin musofir odam birodarlar, imom bo'lganda iqtido qiluvchilarga musofirligini bildirib qo'yish kerak. Shuning uchun shu 2 rakatda salom berib turib atimmus salata fa inni musafir. Ya'ni o'zbekchasi namozingizni to'la to'kis davom ettirib qo'yinglar, chunki men musofirman deb qo'yiladi. Oldinroq aytib qo'yas, endi o'qib turgan bo'lsangiz, kim iqtido qilib yuborgan bo'ladi-da bilmaysiz. Shunda 2 rakatda shuni salom berib turib namozlaringni oxiriga yetkazib qo'yinglar, men musofirman deb qo'yasiz. Ma'qulmi, tushunarlimi? 3-chi safardagi endi qulayliklardan biri qazo namozlar masalasida. Ya'ni musofir musofirchilikdagi qazo bo'lgan namozlarini garchi muqim bo'lganidan keyin bo'lsa ham qasr qilib o'qiydi. Qarang, musofirchilikda qazo qilgan namozlarni qazosini uyizga kim muqim bo'lgandan keyin ham qasr qilib o'qir ekansiz. 3 kun o'sha safarda namoz o'qiy olmay qoldingiz. O'zi u yomon ish o'qiy olmaslik. Bir ish bo'lib kasal bo'lib qolgandirsiz masalan, to'g'rimi? Bemor bo'lib qolgandirsiz. Bir imkoniyat qila olmadingiz. Endi uyga kelgandan keyin qazosini ham qasr qilib o'qiladi. 4 rakatli namozlarni 2 rakat qilib o'qiysiz qazosini. Muqimlikdagi qazolarni esa garchi musofirlikda bo'lsa ham to'liq o'qiysiz. Musofir odam
muqimlikda qazo qilgan, uyida qazo qilgan namozlarini hamam mana musofirchi deyilibman-u, 4 rakat, 12 rakat o'qib olaveray-u demaydi. To'liq mukammal qilib o'qiydi. 4-chi yengillik mas tortish masalasida mana musofir masjidiga 3 kecha kunduz mas tortishi mumkin. Muqim esa bir kechayu bir kunduz mas torta oladi xolos. Mana yuqorida qisqacha to'xtalib o'tdik. 5-chi yengillik musofir kishiga roza tutish farz emas. Ramazon oyida safarga chiqdingizmi? Sizga roza tutishlik farz emas. Lekin safari yengil bo'lib, qiynalmasdan roza tutishga imkoniyati bo'lsa, roza tutgani nima ekan birodarlar afzal. Tutalmasa kelgandan keyin bir kuniga bir kun tutib beraveradi. Yana musofirga berilgan yengilliklarning 6-chisi musofirga juma namozi farz emas. Musofir odamni juma o'qishligi farz emas. Lekin juma namoziga hozir bo'lsa, albatta jumani o'qiveradi. Bu uning uchun peshinda o'rniga o'taveradi. Jumaga to'g'ri kelib qoldi. O'z peshin o'qib ketaveraman dedi. Jumaga to'g'ri kelib qoldimi? Jumani o'qiveradi. Shu o'qigan jumasi peshinda o'rniga o'taveradi. Boshqa paytlarda musofir faqatgina jumani o'rniga peshinda o'qib ketaveradi. Ana bu ham yengillik. 7-chi yengillik musofirlarga it, ya'ni hayit namozlarini ham o'qish vojib emas. Mabodo it namoziga hozir bo'lib qolsa, albatta uni ado etib qo'yaveradi. Aslida nima? Vojib emas. Ramazon hayiti ham o'qimay qo'yaveradi musofir odam, qurbon hayitini ham. Lekin hozir bo'lib qolsa, o'sha joyda o'qib qo'ysa ma'qul bo'laveradi. Yana 8-chi musofirga yengillik. Musofirga qurbonlik vojib bo'lmaydi. Musofir odam qurbonlik qilmaydi. Ulamolarimiz safarning fiqhiy hukmlardan tashqari boshqa odoblarni ham sanaydilar. Imom Shofiy nazm yo'li bilan safarning 5 ta foydasi borligini aytadilar. G'amning ketishi. Aytadi-yu, bir aynali havo almashtirib keling, sal yozilib kelasiz deydi. Siqilib qolganmisiz, boshqa joylarda bir ko'rib, g'am tashvishingiz ariydi. Tirichilik qilish, savdo sotiqlar yaxshi bo'ladi. Chunki Payg'ambar alayhisalom safiru tasihu va taghnamu deganlar. Safar qilinglar, boylik orttirasizlar va sihatlikka ega bo'lasizlar deganlar. Ham sihatlik topadi odam, bir havo almashtirib ana kayfiyatlari ko'tariladi, ham boylik orttiradi. Xo'p, ilm va odob va ulug'lar bilan suhbat safardagi yana bir o'sha 5 ta foydalardan Imom Shofiy rahmatullohi sanaganlar. Demak, ilm yaxshi zotlarda bir suhbatlarda hozir bo'lasiz, ilm o'rganasiz, odob ulug'larda axloqini o'rganasiz. Xo'p, musulmon safari davomida quyidagi odoblarga rioya qilishi lozim bo'ladi. Hammamiz ham safarga chiqmoqchi bo'lsak, hozir quyida aytadigan odoblarimizga rioya qilishligimiz kerak. Birinchisi, yaxshi niyat. Musulmon to'g'ri niyat bilan safarini ham ibodatga aylantiradi. Chunki Payg'ambar alayhisolatu vasallam o'zlarini mashhur hadislarida innamal a'malu binniyati, albatta amallar niyatlarga bog'liqdir deganlar. Yana bir boshqa hadislarda keladi, qancha amallar bor, zohiran tashqi ko'rinishidan dunyo ishlariga o'xshaydi. Dunyoviy ishga o'xshaydi zohiran, lekin niyatning to'g'riligi bilan, niyatni go'zal bo'lishligi bilan oxirat amallariga aylanib ketadi. Yana shunaqangi bir ishlar bor, ko'rinishidan oxiratni ishiga o'xshaydi, lekin niyatning yomon bo'lishligi, niyatning buzuq bo'lishligi bilan dunyo ishlariga aylanib ketadi. Ko'rinishidan har kuni bomdod namoziga kelyapti bir odam. Oxirat ishini qilyapti deysiz. Lekin niyati nima? Ertalab bomdodga borsam, nahorga oshga mani ham aytadi deyapti. Ana ko'rinishidan oxirat ishi-yu niyatni yomonligi bilan nima bo'lyapti? Dunyo ishiga aylanib ketyapti. Yoki teskarisi, bir odam ertalabda turib
bozorga chiqib ketyapti ekan. Ha endi bu tirikchilik qilaman, pul topaman deb yuribdi-da deysiz ko'rinishidan. Lekin niyati nima? Borib to'rtanga haloldan peshana teridan top kelib farzandlarimga yediray. Harom yeb qo'ymasin, birovga muhtoj bo'lib qolmasin deyapti. Ko'rinishidan dunyoviy amal, lekin niyatli go'zallik bilan oxirat ishiga yo'naladi. Shuning uchun musulmon kishi ham birodarlar safarini ibodatga aylantirishligi mumkin. Shu 14 kunlik safaringiz ibodat to'rniga o'tiradi. Nima bilan? Niyatni birodarlar chiroyli qilishlik bilan. Bir olamni ko'rib Xudoning qudratlarini bir ko'ray, iymonim yana ham bir ziyoda bo'lsin. Musofir bo'lmaguningcha musulmon bo'lmaysan degan eskilarning gapi bor. Bir musofirchilikni ham bir ko'raychi. Deb niyatni birodarlar to'g'ri qilishlik bilan safar ham nima bo'laveradi? Ibodatga aylanadi. Shuning uchun inson birinchi niyatini to'g'rilasin. Safarga chiqishdan oldin. Ikkinchisi Alloh taolo rozi bo'ladigan va xush ko'radigan ishlar uchun safar qilish. Xudo rozi bo'ladigan ishga safar qilish kerak. Qumor o'yini bo'lyaptikan, vaqtini oladigan bema'ni betasir bir kamandan o'yini bo'lyaptikan, tomosha qilib kelaman deb aziz umringizni bepoyda o'tkazib yormang. Odamlar shunaqada bir buzuqni oldiga borib ko'rib kelaman deb boryapti-da bir buzuqni. Bir buzuqni konsertiga ishtirok etib kelaman deb boryapti-da. Fahshni targ'ib qilib turganlarni o'sha konsert dasturlariga boryapti-da qimmat pulga bilet sotib olib, to'g'rimi? Qadamiga nima bo'laveradi? Gunoh, ma'siyat yozilaveradi qadamiga. Shuning uchun Xudo rozi bo'ladigan narsani qasd qilishimiz kerak. Yo to'rtanga pul topib kelaman, peshana teri qilib, yo bir ulug' zotni ziyorat qilib kelaman. Shunga o'xshagan Xudo rozi bo'ladigan narsalarni niyat qilib, shu narsalar uchun safar qilishlik kerak. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam shunday marhamat qilgan ekanlarki, kim uydan chiqsa, uning qo'lida ikkita ma'naviy bayroq bo'ladi. Biri farishtaning qo'lida, biri shaytonning qo'lida. Agar Alloh azza va jalla yaxshi ko'radigan ish uchun chiqsa, farishta o'z bayrog'i bilan unga ergashadi. U toki uyga qaytguncha farishtaning bayrog'i ostida bo'ladi. Agar Alloh taoloni g'azablantiradigan ish uchun safar qilsa, unga shayton o'z bayrog'i bilan ergashadi. Toki uyga qaytgunicha shaytonning bayrog'i ostida bo'ladi deb marhamat qilgan ekanlar. Uchinchisi safarga chiqishdan avval Alloh taologa istixora qilish, yaxshilik so'rash va do'stlar bilan maslahatlashish safar odoblaridan. Ma xoba min istixorin va ma nadima min istishorin. Hech kim istixora qilib ana ziyon ko'rgan emas. Istixora namozlari bor, istixora o'qib, ushbu safarni Xudodan yaxshiligini so'rab bir istixora qilish kerak va maslahat qilish kerak. Hech kim maslahat qilib u odam nima qilmagan, nadomat chekmagan, pushaymon bo'lmagan. Mana maslahat haqida gap ketganda Alloh taolo o'zining kalomi Qur'oni Karimda Payg'ambar alayhisalotu vasallamga nima degan? Astag'izu billahi va shavirhum fil amr. Qarang, payg'ambarimizga Xudo buyuryaptiki, ey do'st Habibim alayhisalotu vasallam, har bir ishlaringizda sahobalaringiz bilan maslahat qilib qiling, deyapti. Ha u zotga berilgan aql, fahmu farosat, idrok hech kimga berilmagan, shunchalik aqlli bo'lsalar ham maslahat qiling, deyapti. Shuning uchun hadis shariflarda ham payg'ambar alayhisolatu vassalom nima deganlar? Ey ummatlarim, maslahat qilinglar, har bir ishni maslahat bilan boshlanglar deb marhamat qilganlar. Mana oldinlar ham aytib berganmiz, odamlar uch xil bo'ladi. Butun odam, yarimta odam, uchinchisi odam emas. Butun odam kim u desa, o'zi aqlliyu, lekin aqllilar bilan maslahat qiladi. U odam butun odam. O'zi aqli yetadi, lekin yana nima qiladi? Aqllilar bilan maslahat ham qiladi. U butun odam ekan, mukammal odam. U yarimta odam kim desa, aqli yo'q, lekin aqllilar bilan maslahat qiladi. U hech narsa emas, u odam qatorida hisoblanmaydigan kim u desa,
aqliyam yo'q, aqllilar bilan nima qilmaydi, maslahat ham qilmaydi. Shuning uchun safarga chiqishdan oldin bir istihora qilib, yaxshi kishilar bilan maslahat qilib, mashvarat qilib qo'yilar ekan. Shu safarni nimasi birodarlar odoblaridan hisoblanadi. Xo'p, safarga chiqishdan avval qarzlarini uzish va omonatlarni egalariga qaytarish ham safarning 4-chi odoblaridan. Qarang, safarga chiqmasdan avval qarzingiz bo'lsa qarzni berib qo'ying. Chunki bu jon omonat. Alloh taolo qayerda jonimizni oladi, uni biz bilmaymiz. Shuning uchun o'sha safarda o'lib ketib qolsak, qarzimiz to'lanmay qolsa, qarz shunaqa narsaki, nafsul mu'mini mu'allaqatun bidaynihi hatta yuqda anhu. Insonning joni olingandan keyin Alloh taolo uni na rahmatga na azobga hukm qilmasdan arosatda ruhini ushlab turar ekan, hattoki qarzlarini orqasida qolgan merosxo'rlari ado qilmaguncha. Yomon narsa bu qarz, birodarlar. Bo'ynimizda qarzimiz bilan o'lib ketishdan qo'rqishimiz kerak. Xudo o'z bilan bandasining o'rtasidagi narsalarni kechirib yuboradi-yu, banda bilan bandani o'rtasidagi haqlarni haq egasi kechmaguncha Alloh kechmaydi. Shuning uchun safarga ketishdan oldin qarzlarni berib qo'yish kerak, uzish. Lekin qarzni qaytarishga qodir bo'lmasa, qarz bergan kishidan safar uchun ruxsat so'rab qo'yish kerak. Birodar, safarga chiqib ketyapman, ruxsat berasizmi? Ha, hozir qarzi bor. Innamasdan quyonni rasmini chizib Rossiyaga aqabaqa yillar yog'ib ketyapti. Kim ruxsat so'raydi? Sizdan qarzim bor edi, ruxsat berib turing, bir safarga chiqib kelaman deydigan odamni o'zi yo'q. Xo'p, keyingisi safar uchun solih yo'ldosh tanlash. Ana safarga yaxshi do'st, yaxshi bir kishilarni sherik qilishimiz kerak. Arablarning maqoli bor: hovli olishdan oldin, uy joy olishdan oldin qo'shni qidir. Safarga chiqishdan avval safarga yo'ldosh qidir deb qo'yadi ular. O'shanaqangi bir solih, ibodatlik, yaxshi kishilarni safarga sherik qilishimiz kerak. Chunki payg'ambar alayhisolatu vassalom: "Ar-rajulu ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalilu." Kishi o'zining birodarini dinida bo'ladi. Bas sizlardan biringiz kim bilan do'st bo'layotganiga qarasin deganlar. Safarga betofi odamlar bilan chiqib qolsangiz, sizni ham yo'ldan uradi-da. Kim ko'rib o'tiribdi? Hech kim ko'rmayapti-yu. Mana ushlarni qo'llayveraylik deydi. To'g'rimi? Shuning uchun safarga yaxshi do'st birodarlarni sherik qilib tanlab olishligimiz kerak. Ana, demak yana bundan nima ma'lum bo'ladi birodarlar? Yolg'iz safar qilmaslik kelib chiqadi. Safarga yaxshi do'st tanlasin deyaptilarmi? Odobi safar tushayotganmi? Demak, yolg'iz safar qilmaslik kelib chiqadi. Chunki payg'ambarimiz alayhissalom aytgan ekanlar: "Law ya'lamun nasu ma fil wahdati ma a'lam ma sara rakibun bilaylin wahdahu" degan ekanlar. Odamlar yolg'iz yurish haqida men bilgan narsani bilganlari deydi degan ekanlar. Birorta otliq kechasi o'zi yolg'iz yurmagan bo'lar degan ekanlar. 7-chi odobi safarga yetarlicha tayyorgarlik ko'rish, ko'zlagan manziliga yetarli darajada mablag' hozirlash. Har bir odam safarga chiqmasdan avval shu tayyorgarligini ko'rishi. Betayyorgarlik safarga chiqib bo'lmaydi. Safarga ketadigan mablag'laringizni hozirlab, to'g'irlab olasiz. Musofir yurtda kimga sarg'ayasiz? Kim oldiga borasiz? Kim sizga mehribonchilik qiladi? Shuning uchun yetarli mablag'larni hozirlab, kerak bo'ladigan narsalaringizni solib bir tekshirib olasiz. Xo'p, imkon boricha yana safarni 8-chi odobi: safarga sahar vaqtida chiqishlik ham yaxshi ish ekan, safarni odobi. Nimaga deysa, chunki payg'ambarimiz alayhissalom: "Allohumma barik li ummati fi bukuriha." Ey Alloh degan ekanlar, ummatimning sahar vaqtiga baraka bergin deb duo qilganlar. Sahar vaqtida nima bor? Baraka bor. Shuning uchun saharda yo'lga chiqishlik safarni odoblaridan hisoblanadi.
Şunun için mana bu hadis-i şerifke amel kıyan savdogar sahabeler kervanlarını seherden yolga alıp çıkışardı. Tez de ularının mal mülleri kubayıp giderdi. Yani ümmetimiz seherge bereke verginde Resulullah dua kıyanmeler sahabeler şu seherde bereke bağırdı ticaret kervanlarını hazırlayıp seherde çıkıp giderdiler. Şunun için ularda savdolarda, ticaretlerde barakalar bulup mal dünyaları kopayıp gider idi. 9. seferinin adabı seferden evvel namaz okuş, nafil namaz okuş. Hadiste zikir kılınışça kişi ahlige şu iki rekat namazdan yaşıran narsa kaldıra olmaydı diyenler. İki rekat nafil namaz okup şu seferin bir hatar kıyın, bir işgaz kıyın da Allah'tan dua okup çıkılırken hadislerde etliyordu ki demek ahliye gerekenler şu iki rekat okuyan nafil namazdan yahşıran narsanı kaldırmaktı. Hop, 10. adabı seferini seferge çıkıvçının hakkıya ahli ve dostlarına dua kılışı. Uz onuda misafirler hem dua soruş makbul. Çünkü onun duası hem kabul buladı, yani halette buladı. Çıkışta aldın ha, ota anası şu ahliye meneyen bir hakkımge dua kılıylar. Yor dostlardan dua sorup seferge çıkıyap, biz bir dua kılıylar dişkirek. Yani şu seferge çıkıp durgan adamge hem, üşetlerde bizi hem dua kılın hakkımızge, dişimiz gereği biz hem, bağda kop durgenler. Çünkü misafir adamını duası hem, rad kılınmaydı, misafirinin duası şaksız kabul digenler. 11. adabı seferinin yolga çıkkanda dua kılış. Yani o duanı hadislerde Peygamberimiz Aleyhisselam'a öğretkenler Bismillahi tevekkeltu alallah ve la havle ve la kuvvete illa billah deyip şu duanı okup çıkıladı. 12. adabı yolda misafirler özlerine bir rehber seylep alışları. Ana şunge kopçiligimiz biraderler bir itibar mı? Hadis-i şeriflerde Peygamberimiz Aleyhisselam اِذَا كَانَ ثَلَاثَةٌ ف۪ي سَفَرٍ فَلْيُؤَنْبِرُوا اَحَدَهُمْ Merhamet kıyanakeller ki üç kişi sefer geç kadıyan bosa ular uzlarını işlerden bittelerini amir kılıp amir diyene rahbar kılıp sayılıp asıllar diyenler. Çünkü şu seferge rahbar bugün kişinin kalbige Allah Ta'ala şu yahşililerini saptıradı. Şu seferde nime yahşilik bosa, nime bereket bosa, nime kısa yahşiş buladı, nime kısa sefer kuzlenge mahsette utadı, uşa narselerdi, uşa amirdi, başlığıdı kalbige Allah Ta'ala saladı. Yine 13. adabı sefer devamıda zayıf taifelerge riaya kılış. Aynıksa cemaat cöyleri ve transport vasıteleri içi de işik ve direzelerini şiriklerinin ruhsatı bilen açış. Bemor odam bordi, darroda shabodalab qoladi, mana yosh o'tgandan keyin tillab qolsa, taomlanmoqchi bo'lsa atrofdagilarni taklif qilish, kiring birla taomlanayin deyish kerak. O'zizcha taomlanib ketaversiz, u siz bilan taomlanaman degan bo'lsa, ha men choy ichib olgandim mana endi haliginda desiz, ha bo'pti, sizlarni qo'ymay safardan ketaveramiz deydi, och qoladi, kimga bo'ladi, kasal bo'ladi, oshqozoni boshqa. Xo'p, xos suhbatlarni baland ovozda gaplashmaslik. Ha, ikki kishi gaplashib ketyapsizmi? Sal sekinroq odamlarga, sheriklaringizga xalaqit qilmaydigan ovozda gaplashish kerak. Chunki birov davob ketyapti, birov uxlab ketyapti, birov kitob o'qib ketib turgandir. Xo'p, yoshlar iloji boricha yoshi keksalarga nima qilish joy berishligi. Ana bu mana internet tarmoqlarida ko'ryapsiz, birovga zulm qilish uchun farosatsizlikni o'zi kifoya deb qo'yibdi. Hamma yoshlar o'tiribdi. Qari mo'ysaf odam bechora hassasiga tuyanib turibdi. Metrodami, endi avtobusdami? Qolgan yosh bolalar hammasi telefoniga qaragan, biri uxlab olgan, shuna qilyapti. Yana bemorlar va ayollarga yana bo'shatib berish kerak. Sigaret chekib ketadiganlar bor. Ming sigaret chekadigan bo'lsa ham o'zi u gunohi katta endi. Shuni chekmasam o'lib qolaman deydigan bo'lsang ham to'xtatib turib, tushib bir chekkada sigaret chekkan. Ayol kishilar safarga chiqadigan bo'lsa, o'zlari bilan biror mahramni hamroh qilishligi shart. Mana hozir ko'p katta odamlar
Dua kılın, halis safar ye gitirler. Hakikke gitirler. Ha, Samarkand, Bukhara, Harazm'ge inelgeni gittiler. Bir haftada gelirkenler diye. Kim bilen gittiler? Ha, dükkanlara bilen, katiller bilen gittiler. Cönet vardı mı? Halis, Şahmerdan'a, sanatoriye gittiler. Ha, kim bilen gittiler? Ha, o dükkanlara bilen gittiler diye. Kap katta adamlar, içinde hacı boğalar, hem bar kereyi bu sen. Seferge hatin kişinin mahremsiz çıkışlığı biraderler haram. Üç günlük sefer değil mi ne? 95 kilometre dediğim mi? Şu seferge mahremsiz çıkışlığı haram. Bana şundan indi oylap görüyorum. Kağalarge cüret var yaptı hatırlarına. Aynı alıp geri indim. Sanatoryalarge cüret var işi yaptı. Biraderler mümkün emas. Mana shunga ko'pchiligimiz birodarlar be'tiborimiz. Mana hozir qish tugayapti, erta bahor bo'lsa, haligi taksilarni Samarqand Buxoroga qatnaydiganlarga xudo berdi. Hamma xotinlarni o'tirgizib olib, shu Xorazmidayu Samarqand Buxoro qila aylantirib keladi. Eri ham yo'q, bir yonida ularda bir o'g'li ham yo'q. Yo bir aka ukasi, otasi ham yo'q masalan. Ana shular birodarlar u ziyoratga boraman deb tamam günahga batıp geliyordu. Bağda yaşı bağırıp geliyordum. Cüret varken erdiğim günahga batır yaptı. O şey seferden ki gince kanca günah hatınge bese şu erigeyem şu günah boladı ruhsat bir geldiği için. Muhlisun uz ibrat vakti geldi.